videomuzu oxirigacha ko'rasizlar. Qo'ylar, shu qo'ylar sotiladi, keyin novvosimiz sotiladi. Qani unda boshladik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Mana bugungi sanamiz 8-sentyabr hafta kuniga yakshanba, Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'stondan bo'ladi bugungi video roligimiz. Albatta videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bittadan like bosib, do'st birodarlarga ulashib qo'yasizlar. Videolarimizda ozgina bu kanallarimiz blokka tushib qolib, videolarda chiqara olmayotgandik. Mana endi xudo xohlasa videolarga olishni boshladik. Doim kuzatib turaverasizlar. Sizlarni e'tiboringizga mana yemlashga tayyor variantidan bitta buqani chiqaramiz. Aka, buqani ma'lumotlar haqida bir yarim yashar bo'lgan. Yemga tayyor. Yemlashga tayyor. Kuralarni chiqarmagan ekanda bir yarim yashar bo'lsa. Shunaqa. Kuralarni chiqar. Yeb turgan. Jicha picha. Nomi yeb turgan. Nima bu? Nima dalada yurganmi bu? Dalada yurgan o'zining javdanimi oldi. Talada yurgan talab o'zay ekan akalar. Akamizga pul zaril ekan, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Narxi necha pul aka? 16 million ozgina kami bor. 16 million so'm ozgina kami bor ekan. 16 million so'm ozgina kami bor. 15 yarim deng aka, so'rab olasizlar. 15 million 500 ming so'm kami bor ekan. Bu jicha novvos, bu ichkarida edi ekan, bitta zanjirga baylab olib chiqdik. Omonja zanjirga tushib yormagan ekan, bo'ynida turardi ekan novvos. Xo'p, 15 million 500 ming so'm kami bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomeringiz? 94. Ha. 997. 94, 997. 2788. 2788. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Nima? Dastavka xizmatlari qanaqa bo'ladi endi? Kelib qolsak, mana shu vodiy bo'ylab dastavka qilib beraveramiz. Moshinangiz bormi o'zingizni? Ha, moshinamiz bor. Moshinalari bor ekan. Endi baribir buni siz ham biror joydan nima chaqirtirasizda? Qisqasi dastavka xizmatini qilib beradi kelishilgan holatda. 15 million 500 ming so'm ozgina kami bor. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Yemoq ichmoqlari qanaqa aka? Yeb ichishlariga garantiya beramiz bir haftaga. Yemoq ichmoqlariga bir haftaga garantiyalarni berar ekan. Bo'ylarini aytmadingiz deydi ko'p obunachilarimiz. Bo'ylari oldidan 1.25, arkasi ham shunaqa 1.25 atrofida chiqadi. 1.25 plus minusida. Mol joy kichkina mol emas. Bo'ybaslari ham yaxshi, oyoq qo'llari, oyoq qo'lli yaxshi mol ekan. Akamiz ham narxini narxi men akamizga aytdim. Narxini aka, u osmondan kelishni keragi yo'q. Sal bo'ladigan qilib aytsangiz, meni obunachilarim ham so'rab olib, xudo xohlasa baraka topishsin deb narxlarni qo'yyapmiz. Qimmat bo'lsa yoki boshqa bo'lsa aytaverasizlar. Kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirib o'tasizlar. Yana qo'ylaringiz ham bormi? Qo'ylar ham bor, xudo xohlasa hozir qo'yamiz. Qo'ylarni ham hozir qo'yamiz, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Akalar mana ko'rib olaverasizlar bu qo'y. Yeb ichishlari mana teraklarni ham yeyapti. Yaxshi buqa ekan oma. O'n besh million 500 ming so'm kami bor. Obunachilarimiz mana qo'ylarini ham bir qator ko'rib qo'yasizlar. Akamizni 5 dona qo'yi bor ekan. Aka, endi bularni ma'lumotlarini ayting. Mononi bolasi qo'chqor. Mononi bolasi qo'chqormi? Narigini bolasi. Mononiki narigisi sovliq. Mononi bolasi narigisi sovliq ekan, anoni bolasi yonidagi qo'chqor ekan. Qo'chqorchi. Mononchi aka? U tug'magan to'g'ri. Ehsonlarga bo'laverar ekanda eti ham yaxshi. Eti boshi ham yaxshi. Eti boshlari ham yaxshi, ehsonga bo'laverar ekan. Mana shu qo'ylari. Buni bolasi sovliq. Narigisiniki ana oldida turibdi. Qo'chqor. Uni qo'chqor bolasi. Moniki sovliq, mana bolasi sovliq. Pullari necha pul endi aka bular? 9 million kami bor. Beshtasi bitta joyda 9 million kami bor.
9. Yoshlari qanaqa bular? Yoshlari bittasi 3 yashar, bittasi 4 yashar, va to'xli bittasi. Bittasi 3 yashar, bittasi 4 yashar ekan. Bittasi to'xli ekan. Endi misol uchun qo'yga tushunadigan tanishib bilishinglar bo'lsa, bemalol olib kelib, ko'rib, akamiz bilan kelishib olaverasizlar. 9 million emas, aka 8.5 million, ozgina kam bor deylik. Bo'laveradi. Qo'yoq suyug'iga. Kelishtirib beradi. Akamizni xudo xolasa qo'llari qattiq emas. Olib sizdan olib ham baraka topish kerak aka. Shu. Aynaqa. 8.5 million so'm mana qo'ylarni kamlari bor. Kamlari sizlarda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.